Assalomu alaykum, muhtaram ustozlar, aziz talabalar, farzandlar. Mana bugun hammamiz bu maktabda, Abu Hafs maktabida yig'ilib turibmiz. Buning boisi bilasizlarki, jonajon vatanimizda, yurtimizda katta anjumanlar o'tyapti. Va katta anjumanlarni bo'zag'asidamiz. Respublika miqyosida o'tgan katta anjumanlardan butun O'rta Osiyoga, nafaqat O'rta Osiyo respublikalari, vaholanki butun dunyoda nihoyatda shov-shuvli va hamma qiziqqan katta anjumanlardan ikkitasi oxirgi noyabr oyida o'tdi. 3ta desak, bittasi viloyat miqyosida o'tdi, ikkitasi esa respublikamiz miqyosida o'tdi. Bu qaysi anjumanlar? Viloyat miqyosida o'tgan anjuman qaysi va respublika miqyosida o'tgan ikkita anjuman qaysi? Kimlar aytadi? Bu biz sizlardan bilib olmoqchimiz. Chunki sizlar bir necha tilni bilasizlar. Tojik tilini bilasizlar, o'zbek tilini bilasizlar, ingliz tili endi sizlarga ona tillaringizdan ham yaqinroq. Rus tilini bilasizlar, ana ustoz o'tiribdilar. Sizlar axborotni bir necha tillardan olasizlar. Bir necha tildan axborot olgan odam, bir necha tildan ma'lumot olgan odam albatta uni dunyoga qarashi boshqacha bo'ladi. Qanday bizga tadbirlar o'tdi respublika miqyosida kim aytadi? Xo'p, eng katta anjumanlardan oxirgi haftalarda bo'lgan anjuman, u ham bo'lsa Toshkentdagi Islom sivilizatsiyasi markazini ochilishi va unda o'tkazilgan anjumanlar. Toshkent Islom sivilizatsiya markazi qayerda joylashgan? Toshkentda. Toshkent bo'lgandan keyin Toshkentda joylashgan. Bu Islom sivilizatsiya markazini muhtaram prezidentimiz qachon ochdilar? Bu o'sha Birlashgan Millatlar Tashkiloti minbaridan islom dini, bag'rikenglik, tolerantlik va kenglik dini degandan keyin Imom Buxoriyning nomlarini aytgandan keyin Islom sivilizatsiya markazi qachon boshlandi qurilishi? 2017-yil. 2017-yil boshlandi va alhamdulillah 2025-yilda yakunlandi. Toshkent Islom sivilizatsiya markazi eski shahar dahasida joylashgan. Gumbazini hamma ko'rgan bo'lsa kerak. Gumbazini balandligi necha metr? Toshkent Buxorodagi Minora-i Kalom 47 metr. Toshkent Islom sivilizatsiyasi markazining gumbazi necha metr? 60 metr. Bir kishi to'g'ri 60 metr. Katta mahobatli gumbaz ostida nima turibdi? Bizning birinchi manbayimiz, mo'min musulmonlarning birinchi manbai Qur'oni Karim turibdi. Qaysi Qur'oni Karim? Usmon roziyallohu anhu zamonlarida yozilgan Qur'oni Karim turibdi. Demak, Toshkent Islom sivilizatsiya markazi gumbazining balandligi 60 metr. Uning tagida, o'sha mahobatli gumbazning tagida Qur'oni Karim turibdi. Qur'oni Karim bizning bosh ilk manbayimiz. Usmon roziyallohu anhu zamonlarida yozilgan. Bundan demak 1400 yil avval yozilgan Qur'on. 1400 yil avval yozilgan Qur'on. Bu bizlar bilishimiz kerak. Toshkent sivilizatsiya markazining gumbazi qayerdan olingan? Gumbaz loyihasi. Toshkent sivilizatsiya markazining gumbaz loyihasi Bahovaddin Naqshband masjidining gumbaz loyihasida. Bahovaddin Naqshband masjidining gumbazi qanaqa shaklda umumiy ko'rinishda bo'lsa, sivilizatsiya markazining gumbazining loyihasi mana shu shaklda. Kiraverishini portali esa kiraverish portali Tillokori masjidining kiraverishiga o'xshaydi. Demak, u yerda Qur'oni Karim bor. Ikkinchidan, Islom sivilizatsiya markazida bir necha kapsula bor. Kapsula nima degani? Shaxs hayotiga bag'ishlangan bir joy. Sizlar qozoqlarni qoraxonasini ko'rganmisizlar? Nima deydi? O'toq deydi. Qozoqlarning o'tog'ini ko'rganmisizlar? Qozoqlarning o'tog'iga o'xshagan ana bu chiroyli qilingan u bor. Ularning birinchisi, eng zo'ri Imom Buxoriyga bag'ishlangan nima? O'sha kapsula. Imom Buxoriyning sahihlari, Imom Buxoriyning u yerga yozilgan asarlari, Imom Buxoriy haqlarida, Imom Buxoriy haqlarida qanday ma'lumot bo'lsa, o'sha Islom sivilizatsiyasi markazida bor.
Islom sivilizatsiyasini markazini, ziyoratni birinchi kimlar boshladi? Demak, jahon shumul narsa, olam shumul narsa. Nafaqat bizni respublikamiz, vaholanki bizni barcha atrofdagilarimiz ham qiziqadi. Demak, islom sivilizatsiyasi markazini birinchi ziyoratchilar kimlar? 5 ta davlatning prezidenti. O'zbekiston prezidenti mezbon. Tojikiston prezidenti, Qirg'iziston prezidenti, Qozog'iston prezidenti va Turkmaniston prezidenti. Va yana 6-chisi Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev. 5 ta qardosh davlat kelib buni nima qildi? Ziyorat qildi. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Turkmaniston va Ozarbayjon davlatlari. Nima uchun? Demak, o'shalar ko'radigan, o'shalarga ham qiziq bo'lgan bir katta anjuman, katta joy hisoblandiki, bu bizning islom sivilizatsiyasi markazi, bizlarning eng asosiy ko'rsatadigan hozir oynamiz bo'ldi. Islom sivilizatsiyasi markazining tamal toshi birinchi renesansimiz, ilmiy uyg'onishimiz. Birinchi renessans va ilmiy uyg'onishni aks ettirdi o'ziga. Sivilizatsiya markazining asosiy eksponatlari, u yerda qo'yilgan asosiy narsalar, tarannum qilinadigan narsalar bizning birinchi renessansimizning allomalari. Demak, Qur'oni Karim bu birinchi renessansimizga oid. Chunki birinchi renessans qachondan qachongacha bo'ldi? 690-yildan boshlangan. 690-yildan boshlangan to 1220-yilgacha davom etgan. 1220-yilgacha davom etgan. 1220-yilda nima bo'lgan? Nima bilan tugagan renesansimiz? Mo'g'ul bosqini bilan tugagan. 1220-yil Mo'g'ul istilochilari butun mintaqani bosib olib mahv qilganlar. Xorazmshohlar davlati va oxiri Buxoro davlati ham tugatilgan. Demak, birinchi renessans zamoni eng bizni cho'qqiga chiqqan zamonimiz. Birinchi renessans, birinchi tariximiz bizlarga shunday meroslar qoldirdiki, u meroslar butun dunyoni uyg'otdi va butun dunyoning renessansiga, butun dunyoni uyg'onishiga sabab bo'ldi. Yevropa nima edi? O'rta asrlarda qoloq bir o'lka edi. Amerika yo'q edi. Amerika degan davlatni odamlar bilmasdi. Demak, bularni uyg'otgan narsa, bularni piligiga moy qo'ygan renessans bizni diyorlarimizdan chiqqan katta ilmiy uyg'onishiki, butun dunyoni ilmiy uyg'onishiga bular nima qildi? Sabab bo'ldi. Xo'p, bizni ana shu o'tgan 400 yillik renessansimizga qanday allomalar bizdan yetishib chiqdi? Qanday olimlar chiqdi? Bular dunyo tamadduni uchun nimalar qildilar? Ular shunday demak ish qildilarki, 1000 yildan keyin ham davlatning birinchi liderlari kelib, bularning ishlarini ko'rib, bunga tasanno aytib, bundan ibrat olib ketyaptilar. Hazil emas. Oddiy odamning vaqti yo'q. Nafaqat davlat rahbarini. Davlat rahbari kunini bag'ishladi. Demak, bular birinchi renessans zamonida qanday uyg'onishlar bo'ldi, nimalar qilindi? Tabiblik rivojlandi, tabobat rivojlandi. Demak, birinchi renessans zamonida meditsina rivojlandi. Abu Ali ibn Sino, Yusuf Mas'udi degan odam va hokazo rivojlandi birinchi renessans zamonida. Islom sivilizatsiya markaziga kirsangiz, Ibn Sino uchun alohida tib qonunlari degan kitob hali hanuz darslik sifatida dunyoning ko'p meditsina sohalarida o'qiladi. Ibn Sino nechinchi yil tug'ilib, nechinchi yil vafot qildi? Tibbiyot yo'lini tanlaydiganlar bormi? Vrach bo'ladiganlar bormi? Asrini aytinglar, Ibn Sino nechinchi asr? 10-chi asr. Ibn Sino 10-chi asr. Demak, birinchi renessansimiz. Xo'sh, keyingisi tibbiyot rivojlandi. Yana matematika rivojlandi. Matematika rivojlanishligiga xizmat ko'plablar qildi, lekin xizmat qilgan eng katta olimlardan kim? Al-Xorazmi. Nomlarini kim aytadi? Al-Xorazmi, Xorazmiylar ko'p deydi. Muhammad Muso Xorazmi.
Muhammad Muso Xorazmiy nimani ixtiro qildilar? 10-asrda birinchisi nonni ixtiro qildilar. Agar mingni yozadigan odam bo'lsa, u paytgacha 999 plus 1 yozish kerak edi. U kishi nonni ixtiro qildilar. Nonni ixtiro qilinishi nihoyatda katta matematikadagi rivojiga sabab bo'ldi. Yana qaysi fanni masalan o'rtaga soldi, keldilar. Qaysi fanga tamal tosh qo'ydilar, ha? Matematika bor edi o'zi. Aljabr bor edi, matematika, riyoziyot bor edi, ha? Ha? Yo'q, Xorazmiy. Ha. Qaysi fanni rivojlantirdi? Qaysi fan o'rtaga keldi? Ha. Yo'q, ha. Algebra. Algebra. Aljabr, algebra. Algebra fani. Algebra fani matematika emas, yuqori matematika, vishshi matematika. Matematika albatta barcha fanlarning rivojlanishining tamal toshini qo'ydi. Demak, meditsinani bildik, matematikani bildik. Yana. Fizika. Fizikani rivojlanishiga kim xizmat qildi? Ha. Fizika va o'lchovlar, ha. Beruniy astronomiya fizikani rivojlanishiga xizmat qildi. Fizikani rivojlanishiga ko'p xizmat qilgan odam kim? Ahmad Farg'oniy. Ahmad Farg'oniy nihoyatda katta ishlarni qildilar. Demak, bular dunyoviy ilmlar. Diniy ilmlarda islom o'lkasiga qilinadigan xizmatlarga qomusiy olim degan nima degani? Masalan, Ibn Sino meditsinada ham, tuproqshunoslik, geodeziya, geologiya va hokazo va hokazo. Masalan, Beruniy nimaga qilgan? Astronomiyaga ishlagan, geologiyaga. Beruniy taqriban deydilar 40 ta yo'nalish bo'yicha ijod qilgan. 40 ta yo'nalish bo'yicha. Beruniy. Xo'p, qomusiy alloma nima degani? Hamma emas. Ko'p fanlarni nima qilgan? Ko'p fanlarni o'z ichiga olgan alloma hisoblanadilar. Ko'p fanni o'z ichiga olgan qomusiy alloma deyiladi. Xo'p, ana endi diniy fanlarda kimlar katta ishlarni qilgan? Prezidentimiz Imom al-Buxoriyning nomlarini birinchi Birlashgan Millatlar Tashkiloti minbarida turib aytgan odam. Nima uchun Birlashgan Millatlar Tashkilotiga ning minbarida aytiladigan odamlar muayyan nimalarga ega bo'lishi kerak? Sifatlarga. Nima uchun Buxoriyni aytib bo'ldi? Nima uchun Buxoriy aytildi? Ha. Ahsan, yana. Ko'p yozganlari uchun, hadis yozganlari uchun, yana. Ajratganlari uchun, yana. Birlashgan Millatlar Tashkilotining sessiyasini, rasmlarini ko'rganmisizlar? Inshaalloh olib qatnashasizlar u yerga. İchlaringizdan katta odamlar chiqadi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti agar o'sha payt bo'lsa, sessiyalarga ishtirok qilasizlar. U yerda dunyodagi hozir davlatlar qancha? 220 ta davlat bor va e'tirof qilinmagan davlatlar bor. 220 ta davlatning odami o'tiradi. Demak, shunday nomlarni aytish kerakki, 220 ta davlatning aksari unga nima bo'lsin? Qo'l ko'targan bo'lsin. Unga rozi bo'lsin. Uni tan olsin. Imom Buxoriyni butun islom ummati. Demak, bugun bashariyatning deyarli 4 dan 1 musulmon. Butun odamizodni 4 dan 1, 5 dan 1 musulmon. Demak, shu bo'lak odamlar, ya'ni musulmonlar va musulmon bo'lmaganlar ham Imom Buxoriyga nima qilganlar? Tan berganlar. Imom Buxoriyga e'tirozlari yo'q. Imom Buxoriyni tan olganlar. Imom Buxoriyni qilgan mehnatlariga hammalari tasanno aytadilar. Demak, Buxoriy Alloh rahmat qilsin, hadis ilmini ishlaganlar. Keyingisi yana islom sivilizatsiyasiga hissa qo'shgan katta olimlar. Imom Termiziy, Muhammad ibn Sura, Imom at-Termiziy rahimahulloh, Alloh o'shini rahmat qilsin, islom ilmlari va uning sivilizatsiyasiga katta xizmat qilganlar. Yana Abd ibn Humayd al-Kashfi, Abu Nasr Farabi.
Abu Nasr Farabiy juda nihoyatda katta falsafiy ilmlarga tamal tosh qo'ygan. Abd ibn Humayd al-Kishi birinchilaridan bo'lib tafsir kitobini yozgan. Imom Abu Bakr Narshahiy Abu Bakr Narshahiy mintaqadagi islom tarixini, yoyilish tarixini yozgan odam. Narshahiyning nomini qayerda ko'rgansizlar? O'zbekiston tarix kitobida. Buxoroda-chi? Ha, tez. Xo'sh, Kanechka tarafdan kim qatnaydi? Biroq kishi Kanechkaga yashaydimi? Narshahiy bog'i bor. Demak, Buxoroda birinchi bo'lib o'sha yerda Narshahiy bog'i tashkil qilindi. Xo'p, ana endi nima uchun har ikkalasini aytdik? Dunyoviy yo'lda ijod qilgan olimlarni aytdik va diniy yo'lda ijod qilgan olimlarni aytdik. Vaholanki bularni diniy, dunyoviy deb bo'lmaydi. Ibn Sinoni tafsir kitoblari bor. Xorazmiyning tafsir kitoblari bor. Ibn Sinoni islom fiqhiga yozilgan kitoblari bor. Zamaxshariy o'z navbatida lug'at olimi, filolog, lekin u kishining tafsirlari bor, u kishining tarixlari bor. Imom Buxoriyni hadis ilmida yozganlar, tarix kitoblari bor. Odob va axloq kitoblari bor va hokazo va hokazo. Bular hammasi aytganimizdek qomusiy allomalardan bo'lganlar. Xo'p, Renessans bo'lishligi uchun, allomalar shakllanishi uchun, dunyoni uyg'otish uchun nimalar qilish kerak ekan? Ana endi o'sha zamondagi allomalar ko'ryapsizlarki, dunyoni tebratganlar. Masalan, Imom Buxoriy o'tganlarga qancha bo'ldi? 1200 yil bo'ldi. Hali ham Buxoriy deganda mutaxassislar tan beradi. Nima uchun? Imom Buxoriy 1200 yildan beri hamma tan beradi. Minglab odamlar Buxoriy ustiga ishlaydi va hamma tan beradi. Nima uchun? Imom Buxoriy o'zlaridan keyin keladigan minglab odamlar kitoblar ustiga ishlashni bilganlar, e'tiroziy versiyalarga o'sha payt javob berib ketganlar. Ya'ni qarang endi, 1000 yil keyinni ko'rib, 1000 yil keladigandan keyin keladigan e'tirozni ko'rib, u e'tirozga javob berib ketganlarki, 1200 yildan keyin ham Imom Buxoriyga qarshi chiqmayapti. Katta kashfiyotlar bo'lyapti, katta ishlar bo'lyapti, lekin odamlar baribir Ibn Sinoni tib qonunlari kitobi oldiga mahliyo. Nima uchun? Zo'r ish bo'lgan. Bugun bir odam buni qila olmaydi. Bu tib qonunlarini asarini yaratish uchun katta jamoat kerak bo'lyapti. Ibn Sino bir o'zlari qilganlar. Beruniy, Farabiy va hokazo bir o'zlari qilganlar. Bugun bir jamoat ham uni qila olmayapti. Xo'p, Renessans yaxshi narsa. Renessansni hamma orzu qiladi. Gullab yashnashni hamma orzu qiladi. Birinchi Renessansimizni mana Toshkentga qo'yildi. Birinchi Renessansimiz kitoblari, allomalari va hokazo hammasi yoyib berildi. O'quvchilarga, tomoshabinlarga, xalqimizga qulay qilib berildi. Nima uchun? Shularni izidan boringlar uchun. Biz ham nima qilaylik? Shularni izidan boraylik. Biz ham o'shanday qilaylik. Xo'p, sizlarning hammalaringizdan savol. Yurtimizdan hozir ana shuncha allomalar borki, 300 dan ortiq allomalar, birinchi Renessans allomalari bular. 300 dan ortiq. Xo'p, savol endi. Bundan 1000 yil oldin o'tgan puldor, katta boylardan 5 tasini aytaylik. Puldor bo'lgan, tijoratchi bo'lgan, katta boy bo'lgan, do'konlari bo'lgan, bozorlari bo'lgan. Aytinglar. Buxoriyni aytdingizlar, Termizini aytdik, Ibn Sinoni aytdik, Farobiyni aytdik, Beruniyni aytdik, Xorazmini aytdik va hokazolarni aytdik. O'nlab, yuzlablarni yana aytasizlar. Katta boy bo'lgan, katta badavlat bo'lgan, puli shuncha bo'lgan, aborot shuncha. Ana shular bormi? Kim aytadi? Men sivilizatsiya markazini aylandim. U yerni Redkal ligasiga a'zoman. Lekin faqat olimlarni ko'rdim. Faqat kitoblarni ko'rdim. Faqat boshqalarga yaxshilik qilganlarni ko'rdim. Bironta bir burchak ko'rmadimki, falon qadar bu odamni 2 qop puli bor edi,
4 qop oltini bor degan odam qo'yilmagan birovda. Xo'p, nima uchun? Nima uchun sivilizatsiya markazi barpo qilindi? Pullar sarflandi. Nima uchun olimlar qo'yildi? To'yinki siz hayot odamlarga, dars beradiganlarga, yangi avlodga sizlarga nima bo'lsin? Dars bo'lsin. Hayotimiz, davomiyligimiz, o'zimizdan keyin asar qoldirishligimiz, iz qoldirishligimiz bizni ma'naviy kamolotimizga bog'liq. Moddiy kamolotdan oldin ma'naviy kamolotga bog'liq. Hozir men masalan shaxs sifatida bundan 500 yil, 1000 yil oldin bosilgan, zarb qilingan tangalarni, tillalarni ko'rmaganman, foydalanmaganman. Lekin bundan 600 yil oldin nashr etilgan ushbu kitobni o'zimdan olib yuraman, foydalanaman. Bundan maqsad nima? Sivilizatsiya markazining barpo qilinishidan maqsad ma'naviy hayotni tiklash, ilmni tiklash, o'tgan ajdodning iplarini kelgusi avlodga yetkazish. To'yinki bu avlodlar nima qilsin, biz ham o'rnak olaylik. To'yinki biz ham o'shalardan o'rganaylik, ilm yo'lini tanlaylik degan maqsadda. Xo'p, siz ham olim bo'lmoqchimiz, o'zimizdan iz qoldirmoqchimiz, o'zimizdan o'qildirmoqchimiz, o'zimizdan asar qoldirmoqchimiz. Kelgusi avlod 100 yil, 200 yildan keyin bizni o'qisinlar, bizdan ta'lim olsinlar. Bu uchun nima qilishimiz kerak? Ikkita masalani aytdingiz. Birinchisi tanlangan narsaga chuqur yondashish, hayotni bag'ishlash. Ilmga shunaqa qoida bor. Al-ilmu in a'tayta kullaka yu'ti laka juz'ahu va in a'tayta juz'aka la yu'ti laka shay'an degan qoidasi bor. Ilmga butun vujudni baxshida qilsangiz, ilm ozginasini beradi. Agar ilmga ozginangizni beradigan bo'lsangiz, ilm sizga hech narsa bermaydi. Ana bu kitob 20 tomdan iborat. 6000 odam bor ichida. Arabchasi buni endi originali. Buni originali 20 tom, buni originalining ichida 6000 ta odam bor. Butun vujudimizni berib, qo'ldan kelgancha vujudimizni berib ajratishga harakat qilib 350 tasini ajratib oldik. 350 tasini oldik. Ya'ni biz butun vujudimizni bergandik, u bizga ozginasini berdi. Agar qo'l uchida yondashganimizda hech narsa ola olmasdik. Ilm qimmat narsa. Demak, ilmga butun vujudni baxshida qilish kerak. Demak, ilm uchun birinchidan himmat kerak. Himmat. Ilm albatta beradi. Ertami kechmi beradi. Kim boy bo'lishni istasa, ilm o'rgansin. Kim xotirjam bo'lishni istasa, ilm o'rgansin. Hayot endi shundan iborat. Demak, birinchisi himmat, vujudni bag'ishlash, ilm uchun baxshida bo'lish. Keyingisi ustoz turibdilar bergan Maksim Gorkiy. Juda kambag'al bo'lgan. Yeyishga noni bo'lmagan, o'tirishga uyi. Boloxonada yashagan, ya'ni shifrlarni tagiga yashagan endi bechora. Kitobni qayerda o'qigan? Kitobni o'sha endi bizda o'qitgan ustozlar kitobni oyning nurida o'qigan kitobni. Lekin Maksim Gorkiy katta yozuvchi. Undan keyin nomi, dovrug'i butun dunyoga tarqalgan. Mana. Yana ikkinchisi, demak, butun vujudni bag'ishlaydi. Keyingisi. Ahsan, to'g'ri aytdingiz. Maqsadli ilm tanlash. Ya'ni ilmni tanlayapti. Nima uchun? Maqsad bo'lishi kerak. To'g'ri yo'nalish kerak. Va bu maqsadni qo'yishga sizlarga savol. Bu maqsadni kim belgilab beradi? Masalan, sizlar hali odam yosh, ilm boshlashida maqsadni o'zi tanlay olmasligi mumkin. Masalan, men aytamanki, men g'isht ixtiro qilaman deb yo'lga chiqaman. Lekin g'isht ixtiro qilingan va bugungi kunda g'isht nima bo'lgan? G'isht talabdan ham chiqdi. Men 10 yil o'qib g'ishtni ixtiro qilsam, g'isht u paytgacha talabdan chiqsa. Demak, maqsad to'g'ri bo'lishi kerak. Himmat, maqsad to'g'ri bo'lishi kerak. Maqsadni tanlashga bizga kim yordam beradi?
Ha. Ota-ona yana. Ustoz murabbiy yana. Ha. Maqsadni tanlashga ikki kishi yordam beradi. Maqsadni tanlashga ikki kishi quloq solishimiz kerak. Birinchisi ustoz. Ustoz aytadiki, bolam sen falon ishni qil deydi. Tarixda ulug' bo'lgan odamlarni qarasak, hammalari deyarli ustozlari nima qilgan? Yo'l ko'rsatgan. Imom Buxoriy katta olim bo'lganlar. Yosh endi 20 yoshda katta alloma, katta kuch egasi, katta ilm egasi, iqtidor egasi nima qilishni bilmaydilar lekin. U kishini Moridagi ustozlari Ishoq ibn Rohavay ana shunaqa kitob yozsang yaxshi bo'ladi deb u kishiga nima berganlar? Yo'nalish berganlar. O'sha yo'nalish bo'yicha Imom Buxoriy 40 yil ishladilar, bashariyatning eng ulug'laridan bo'ldilar. Yo'nalishni kim berdi? Ustoz berdi. Chunki ustoz u boladagi iqtidorni ko'radi. Qaraydi, shu bola yo'nalish shunaqa bo'ladi. Bunaqalar yo'q. Ikkinchisi esa ustoz ilmni kim beradi? Yo'nalishni kim beradi? Tajribali odam beradi. Hayot tajribasi bor. Hayot tajribasini o'tgan. Yoshi ancha joyga borib qolgan. Bolam deydi, sen bu ishni qilmagin. Sen ana bu ishni qilsang yaxshi bo'ladi. Chunki ilm tajribasi va hayot tajribasi bor odam yo'nalish beradi. Keyingisi himmat, vaqtni o'qilishlik, demak bo'shatishlik. Uchinchisi yo'nalish beradigan bizga allomalar, tajribali odamlar, ota-onamiz. Keyingisi yana til o'rganish. To'g'ri aytdingiz. Til o'rgansa odam qancha o'rgansa, har bir tilni o'zi bir odam. Keyingisi orqadagilar, diqqatga sazovor bo'lish. Xo'p, keyingisi ilmni yaxshi ko'radigan bir narsa bor. Ilm juda yaxshi ko'radi o'sha narsani. O'sha narsa agar bo'lmasa, ilm yoqtirmaydi odamni. Sabr. Vaqt dedingizmi? Vaqt o'sha sabr, shoshilmaslik. Ilm shoshqaloqlikni yaxshi ko'rmaydi. Kim shoshilsa ilm undan qochadi. Sabr, toqat, shoshilmaslik. Imkon qadar ustozlarimiz bizga aytgan narsalar 40 yoshgacha o'qish kerak. 40 yoshgacha. Odamning yuragi tars yoriladi. Hozirgi olimlar. Chunki vaqt bilan vaqtning farqi bor-da. Alloh panoh bersin, urush yillari bo'lsa, qahatchilik, ochlik va hokazo yillar bo'lsa, boshqa hozir tinchlik yili, xotirjamlik yili, yaxshilik yili, iqtisodiy imkoniyatlar bor yili. Hammalaringiz pulga o'qiysizlar. Ota-onalaringiz iqtisod beradi va hokazo beradi. 40 yoshgacha o'qish kerak deydilar. 40 yoshgacha. 40 yoshgacha o'qib bir muayyan kasbga ega bo'lib, fan doktori bo'lish kerak. DC. Fan doktori bo'lish kerak. Keyin nima qiladi? Keyin 10 yil ishlaydi. 10 yil keyin mehnat qiladi. Dunyosini ham, oxiratini ham jamlaydi. Umrini oxirigacha yaxshi yashaydi. Ilm olish nima beradi? Ilm olish odamni maksimum, eng yuqori darajada yaxshi hayotini ta'minlaydi, saodatli oxiratini ta'minlaydi. Ana biz bilan o'qigan, masalan, buni sizlarga ko'p kishi misol keltirgan. Biz masalan 90-yil maktabni bitirdik. 1990-yil maktabni bitirdik. Iqtisodiy ahvol shu qadar qiyin edi o'sha payt. Yeyishga non yo'q edi. Biz bilan o'qigan bir qism bolalar tijoratga o'tib ketdi, ishga o'tib ketdi. O'sha payt bizning zamonimizda zapravchilik yaxshi ish edi. Benzin quyish yaxshi ish edi. Mol olib sotish yaxshi ish edi. Mol boqish juda yaxshi ish edi va hokazo. Hammalari nima qildilar? Ishlab, 3-4 yil ishlab mashina oldilar, Jiguli. O'sha payt eng unisiga chiqqan Jiguli mashina edi. Biz madrasaga kelib ketardik velosiped bilan. Hatto endi bir kishi ikkinchi kurs edimi shu, sotib olishga palto yo'q. Palto. Nima qilardik? To'n bilan ketib ketganman. To'n bilan 1 yil ketib ketganman madrasaga. Bir qishni to'n bilan o'tkazganman. Nima uchun? Ota-onamni menga palto sotib olib berishlariga, kurtka sotib olib berishlariga vaqtlari yo'q. Pullari yo'q, naqdlari yo'q va hokazo. Mayli, o'qiyman, lekin ishlamayman. O'qiyman. To'n bilan bo'lsam o'qiyman. Kalish maqsad bilan bo'lsam borib kelaman.
Kalish mahsi bor edi, arzonroq. Rahmat qilsin bobomniki. Tun velosiped bilan kelib ketaman. Har kun 6 kilometr, 7 kilometr kelish, 7 kilometr borish. Biz tengilar mashina oldilar. Mototsikl bo'lardi o'sha payt Minsk, Vasxod degan mototsikillar oldilar. O'sha payt mototsikillarni, ana yosh kattalar biladi, Minsk mototsikillarni glушителini kichkina qilib, ganj qilib, ovozini boshqacha qilishni bir ulari bor edi. Shu mototsikillarning ovozlarini eshitsak havasimiz kelib ketardi. Yeyishga ovqat yo'q, uydan non olib kelamiz. Sabr qilindi, yo'q qilindi. Ana endi o'sha paytda o'qishni qo'yib Jiguli olganlar hali Jiguli bilan yuribdilar. Hali Jiguli bilan yuribdilar. Sabr qilgan bolalar, o'qigan bolalar, o'sha payt mashina olmagan bolalar nima qildi? 10 yil sabr qildi. 10 yil velosiped bilan, avtobus bilan yurdi. Hozir nechta mashina almashtirganini o'zi bilmaydi. Nechta mashina? Men endi aytaman. Olgan mashinalarimiz hammasi o'zimizniki. Masalan, Jiguli olindi, Daewoo mashina olindi, Chevrolet olindi. 10 yil sabr qilgan. Agar 20 yil sabr qilganimda hozir Mercedes binardim. BMW binardim, dunyoning mashinasini binardim. 10 yil sabr qilganman, sabrim kamlik qilgan. Ota-onamga yordam beray degan bir tushuncha bilan nimalar qilganman. O'sha payt ota-onamga meni yordamim kerak emas edi. Agar 20 yil sabr qilganimda hozir dunyoning mashinasini binardim. Zo'r mashinani binardim. Hozir 50 so'mga emas 100 so'mlik mashina binardim. Hozir masalan sabr qilgan bolalar bor. Bizdan men masalan bakalavrni oldim chet elda, qaytdim. Lekin doktorlikni olganlar bor hozir. Alo o'rtoq, men hozir Mayamida men, Xudo xolasa ertaga Toshkentda bo'laman, erta kechqurun bir piyola choy ichaylik deydi. Qarang. Rejani qarang. Mayami Amerikada turibdi. Erta kechqurun men bilan nimani belgilayapti? Choy uchrashuv belgilayapti. Demak, u uchun samolyot bilan yurish u 20 yil sabr qildi-da. 20 yil sabr qildi. Demak, ustozlarimiz aytganlarki, 40 yoshgacha o'qish kerak. Ilmiy ish yo'qlash kerak. DC doktorlikni qilish kerak. O'sha tangalab yig'iladigan narsani so'mlab 10 yilda yig'iladi. Dunyo miqyosida ham, oxirat miqyosida ham bo'ladi. Demak, ilm shoshqaloqlikni yaxshi ko'rmaydi. Ilm sabrni yaxshi ko'radi. Va hamisha bizga shaytonning hujumi bor. Nima beradi shu ilm deydi. Ana falonchi o'qigan. Ana bismadonchi o'qigan. Nimasi bor? Yo'q. To'g'ri. Hamma ham muvaffaqiyatga erishishi qiyin, lekin nisbat olinadi. Masalan, o'qiganlar ichida 8 tasini hayoti barqaror, 2 tasini hayoti uncha bo'lishi mumkin. Lekin o'qimaganlarning hayoti barqaror bo'lmaydi. Xudo xolasa zamon tez o'zgaradi. Bizning zamonimizda bundan 20 yil oldin, mana ustoz biladilar, bitta mashina Jiguli bo'lsa, bitta o'tiradigan hovli bo'lsa, eng yuqori darajadagi maqsad shu edi. Bitta mashina olardingiz, bitta hozir undoq emas. Hozir bitta mashina kifoya emas. Bitta hovli kerak, bitta dom kerak, Toshkentdan ham bitta hovli kerak. Yo'q, 20 yildan keyin Washingtondan joy kerak bo'ladi. Lekin Washingtondagi joyni bunaqa shoshqaloqlik tez ilm bilan olib bo'lmaydi. Hozir zamon ketman chopib hayot ko'radigan kun emas. Hozir ilmni chuqur o'rganadigan vaqt keldi. Chuqur o'rganadigan vaqt. Chuqur o'rganadigan vaqt bugun ikki narsa bilan bo'ladi. Sivilizatsiyamiz bugun bizning sivilizatsiya ikki narsa bilan bo'ladi. Birinchisi til, ikkinchisi IT. Dunyoda ko'p ixtirolar bor, ko'p narsalar bor. Tilni o'rganaylik, 3-4 ta tilni o'rganaylik. IT texnologiyani o'rganaylik. Oldingi texnologiya, masalan Ibn Sino nima qilgan? Birinchi dunyoda operatsiyani joriy qilgan. Operatsiyani joriy qilgan. U operatsiyani joriy qilish uchun qancha ishlar qilgan? Ibn Sinoning bittasiga, ikkinchisi jon fidolik aytganligimizdek. Birinchi qand kasalni ixtiro qilgan Ibn Sino. Qanday ixtiro qilgan? Ixtiro qilgan, topgan shunaqa kasal borligini. Odamning vujudida shirinlikni ko'plab qanday topgan shuni? Qanday topgan deysizlar Ibn Sino? Qondan tahlil qilgan. Yana orqadagilar.
Ibn Sino har narsaga sinchkovlik bilan, nihoyatda noziklik bilan har narsaga Ibn Sino qaragan. Ibn Sino bir qarasa, bir kishi tahorat sindirgan, ya'ni peshob qilgan. Uni peshobiga nima qilyapti? Shumolilar o'qilyapti. Aytgan, nima uchun buni shumoli? Keyin shuni ta'mini totib ko'rgan. Ilm uchun jon fido bo'lgan. Qonini ta'mini totib ko'rgan. Qarasa shirinroq. Ha, demak aytgan organizmdagi shirinlik qand miqdori baland bo'lgan. Nima qilish kerak? Tushirish kerak, tamom. Kamroq yedigan, yana totib ko'rgan. Ko'proq yedigan, yana totib ko'rgan. Minglab marta buni kim qiladi? Jon fido odam qiladi. Jon fido odam. Imom Buxoriy rahimahulloh ko'p siratlarda keladi. O'zi kechqurun 4 soat uxlaganlarim, 5 soat uxlaganlarim, lekin bir kechada Muhammad ibn Yusuf al-Farabri aytadilarki, bir kechada chaqmoq tosh bilan chiroqni necha martagacha yoqqanlarini tekshirdim, kuzatdim deydilar. 18 martagacha. Imom Buxoriy deydilar, chaqmoq tosh bilan bundan 1200 yil oldin gugurdan bo'lmagan, zajigalka ham bo'lmaganda chaqmoq tosh bo'lgan. Bir kechada 18 martagacha chaqmoq tosh bilan chiroqni yoqib hadis yozganlarini kuzatdim. Ertalab aytgan shogirdlari Muhammad ibn Yusuf al-Farabri, ustoz, sizni yoningizda shogirdlar bor. Sizni yoningizga muxlislar bor. Sizni yoningizda labbay deb turuvchilar bor. Shu o'zingiz chaqmoq tosh bilan taqir-taqir qilmang. Chaqmoq bizni aytsangiz shartta yosh yigit yoqib qo'yadi. Deganda nima dedilar? Sizlar yoshsizlar, uxlanglar, uyqularingizni buzishni xohlamadim deydilar, lekin aslida masala unda bo'lmagan. Masala fikrni buzmaslikda bo'lgan. Masala fikrga kelganda o'sha shogirdlarini, boshqani nomi ham esga kelmagan. Aytishadi, ey Imom Buxoriy, minglab ustozlarning nomini bilasiz. Minglab ustozlarning nomini yoddan bilasiz. Lekin ba'zi qarindoshlaringiz nomini esingizdan chiqadi. Qarang, ilmga jon fidolik. Mana shunday demak, ilmni ular bor ekan. Bu yerda Islom Renessans markazida Buxoriy uchun kapsula, Termiziy uchun alohida kapsula, ilmiy olimlar uchun alohida kapsula. Buni zamirda ikki narsa yotadi. Birinchisi iymon, ixlos, ikkinchisi harakat. Odamni harakatga keltiradigan narsa agar iymon bo'lsa, insonning ufqi katta bo'ladi. Insonni harakatga keltiradigan narsa agar dunyoviy chegarali narsa bo'lsa, u harakat ham muayyan chegaraga borib to'xtaydi. Mana harakatga keltiradigan narsa agar bitta hovli, falon pul, bitta mashina bo'lsa, o'sha miqdorga borib meni harakatim to'xtaydi. Tamam, mashina bor, pul bor, hovli bor, harakatim to'xtadi. Ammo mana harakatga keltiradigan narsa iymon, e'tiqod, Xudoning roziligi, xalq manfaati bo'lsa, bu cheksiz harakat bo'ladi. Ibn Sinoni qaranglar, kambag'al bo'lganlar. Imom Buxoriy uylari bo'lmagan. Forobiy xuddi shunday. Va hokazo. Ular vaqtinchalik o'sha paytdagi dunyo ularning ko'zlariga tor ko'ringan. Ularning ufqlari keng bo'lgan. Ibn Sino Buxoroda yashaganlar. Hayot qiyinchiliklari duch kelgandan keyin nima qilganlar? Xorazmga borganlar. U yerga duch kelgandan keyin qiyinchilik Hindistonga ketganlar, tamom. Xuddi shunday Beruniy dunyoni kezganlar. Buxoroda ilm olganlar. Undan keyin Marvga borganlar. Marv bu yerdan 1,5 ming kilometr. Undan keyin Makka Madinaga borganlar. Undan keyin Yamanga borganlar. Undan Kufaga borganlar, Misrga borganlar. Ufqni qarang. Diapazon ufqni qarang. Demak, agar bizni harakatga keltiradigan narsa iymon bo'lsa, e'tiqod bo'lsa, Xudoning roziligi bo'lsa, xalqqa manfaat yetkazish bo'lsa, Alloh taoloni bizga beradigani ham ko'p bo'ladi. Shuning uchun biz qurgan imoratdan bolamiz foydalanadi. Ibn Sinoni yozgan kitobidan butun dunyo foydalanadi. Biz yozgan asardan o'zbek o'quvchisi foydalanadi 50 million.
Buxoriyni yozgan asardan 1 milliardlik odam foydalanadi. Ala qadril azmi ta'til azaim. Shuning uchun hammamiz e'tiqodni yaxshi bilishimiz kerak. Dinimizni yaxshi bilishimiz kerak. Ma'naviy g'oyamizni yaxshi bilishimiz kerak. Shuning uchun hammamiz o'lkamiz tarixini, allomalar tarixini, dini diyonatimizni, e'tiqodimizni, ma'naviyatimizni yaxshi bilsak, nizomli rivojlanamiz, keng ufuq bo'yicha rivojlanamiz. Biz hamma musulmonni yaxshi ko'ramiz. O'zbek bo'ladimi, tojik bo'ladimi, qirg'iz bo'ladimi, qozoq bo'ladimi va hokazo. Muhtaram prezidentni qarang, hammani yig'dilar. San o'zbek, san tojik, san yo'q, hammamiz bir odammiz. Bizni qiladigan ishimiz nafaqat bir mahdud narsa uchun, dunyo uchun bo'lishi kerak. Bu yerga o'tirgan har bir odam aytish kerak. Har birimiz katta niyat qilishimiz kerak. Men bir ish qilamanki, butun dunyoga yordam tegsin. Men bir ish qilamanki, butun yurtimiz undan baraka topsin. Mana shunda bo'lishligi kerak. Shuning uchun sivilizatsiya markazi barpo qilindiki, to'yinki ulardan biz ilhomlanaylik. Ulardan hayot o'rganaylik, ulardan ish o'rganaylik, ulardan hayotni qanday yo'lga qo'yishni o'rganaylik. Alloh taolo hammamizga yaxshilik bersin. Alloh taolo hammamizga yaxshilikni nasib qilsin. Sizlarga vazifa, ustozlar bilan demak, Islom sivilizatsiya markazi Toshkentda barpo qilindi. Bu olamshumul imorat, olamshumul g'oya. Buni arxitektorlari italiyalik va fransiyalik. Xudo xohlasa, bu avlod shunday proyektlar qiladiki, Italiya va Fransiyada bu bolalarning proyekti bilan inshaalloh katta ishlar bo'ladi. Shuning uchun uni o'rganish kerak. Nimalar bor ichida, nimalar yo'q va hokazo. Unga olingan kitoblarning o'zi 6 million dollar ekan. 6 million dollarga faqat kitob sotib olingan. Chet el muzeylaridan va hokazodan. Ikkinchi katta anjuman respublika miqyosida bo'lgan anjuman. Qaysi anjuman? Buni ham o'rganish kerak. Samarqandda o'tkazildi bu. Samarqandda butun dunyodan 6000 ga yaqin nima keldi? Namoyandalar keldi. Ana endi viloyatimizda o'tkazilgan 70 kun davom etgan katta anjuman borki, viloyatimizda bu 70 kun davomida minglab, 100 ming xayolimda chet el sayyohi kelib, bundan bahramand bo'ldi. Bu anjuman asnosida qilingan dekoratsiyalarni ko'rdi. Sizlar ham borgansizlar albatta, ko'rgansizlar buni. Qanaqa anjuman bo'ldi viloyatda? Inshaalloh buni ham o'rganishimiz kerak. Shu 3 ta anjumanni 2025-yilda men o'ylayman katta anjumanlardan shu 3 ta katta anjuman bo'ldi. Ikkitasi respublika, bittasi viloyatimiz hayotiga bog'liq. Inshaalloh bularni o'rganishni, izlanishni nasib qilsin. Chunki sizlar kelajakda mana shu ishlarni qilasizlar. Ishlash. Bir ish, bir tasannoga loyiq ish. Lekin boshqalarni ishlatish 10 tasannoga loyiq ish. Xalqimiz nima deydi? Tabarzan yak tanga, inja bizan datanga. Nima degani bu? Kim tushundi? Tabarzan yak tanga, inja bizan datanga. O'tin yorishda, abonenti o'tin hamma yorgan qishga, o'tin yorishda tabar bor. Bolta urilganga 1 tanga berishar ekan. Boltani urganga, bechora bolta uryapti. Bu yerga ur, bu yerga ur, bu yerga ur deb ko'rsatayotganga 10 tanga berilar ekan. Nima uchun? Agar uni loyihachisi daraxtlar bilasizlarmi? Daraxtning naxi bor. Ya'ni daraxtning yoriladigan joylari bor. Agar uni yoriladigan joyiga urmasa, kuch sarflash bekor. Bir kun urasiz, ozgina o'tin qilmaysiz. Agar yorish naxi, yorilish joylarini bilsangiz, bir kunda bir mashina o'tin qilib berishingiz mumkin. Shuning uchun kuch sarflaydiganga, jismoniy kuch sarflaydiganga 1 tanga berilsa, aqliy kuch sarflaydiganga 10 tanga beriladi. Shunga yarasha hammamiz ish ko'rmoqimiz kerak. Alloh taolo iloho hammamizni panohida asrasin. Ma'naviy boyligimiz ulug' bir mahobatli gumbazga qo'yildi. Usmon mushafi, Qur'oni Karim gumbaz ostiga qo'yildi. Demak, bu
Qur'oni Karim bizni gumbazimiz, bizni oliylikka ko'rsatadigan ilk manbayimiz. Ilm, madaniyat, sivilizatsiya bizni inshaalloh kelajagimiz. Alloh taolo hammamizga yaxshiliklar bo'lsin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Savollar bo'lsa bemalol